مثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزلر سيزلر بلان تجويتن درس مزا دوام اتكزامز. بس سيزلر بلان قرآن كلام داگه مدلرن تورن ارگن يتو ديك. بس سيزلر بلان گف لشتكي دمين مد نتش تور بولاركن. مد اكي بولنركن. مد طبيعي، مد أصلي. مد طبيعي بلا مد أصلي برخل ومد فرعي. مد طبيعي فقط كنا اكتا حركات مقدار ده شوز لركن. مد طبيعي ده حمزة سبب لي بميده واندا سكون سبب لي شوز الميد. يعني او شوزش تو ابتشجان ابتشس كلمة أصل ما ناس قميد، أصل ما ناس قميد. او طبيعي شوز لد. مثلا قال يقول، مثلا يقول خود شوندك. مثلا موسى دیگنده عادی شد لات. اگر بو مدلرد شوز مسک بو کلمه اصل معناس خامید قال دیسه مثلا و بولرگه فر بولده، بولرگه ملحق بولب قوشلده. نمالر قوشلده؟ مد البدل قوشلده، مد العیوال قوشلده، سیلت صغرات قوشلده. بولرد هم مثلا بیلی بودتک. بولر مد طبیعیگه ملحق بوله فقط ایک حرکت مقدارده شوز لرکن. زود کن در سرزیس لابنه بیلی بود نگه. بولر مد طبیعیگه ملحق تیگشلیگ و حمزه و سکون سبب لی، حمزه و سکون سبب لی چوز لدگرلر مد فرعیگه کرب گید. بس خواست سلر بلن مد فرعیده ارگن یپ. بس کچهگی دستمزده سلر بلن مد متصیل درگن دیگ. بگون انشاءالله مد منفصیل درگن همز. مد متصیل bitta kalimani ichida bitta kalima harf mad keladi. Harf mad keladi. Harf madlar yana qaytarib aytamiz: vav, alif, ya. Bitta kalimani ichida harf mad keladi va undan keyin hamza keladi. Undan keyin hamza keladi. Uni maddi vojibam deb nomlandi. Ulamolar maddi vojibam degan. Chunki buni hech kim aytmaganki, hamma qorilar ikki harakat miqdoridan ko'p cho'zilishiga ittifoq qilishgan. ikki harakat miqdori cho'zilmaydi, qasr qilib o'qilmaydi. Bari eng oxiri uch harakat miqdorida cho'ziladi deganlar bor qorilar ichida. Demak, bu madd muttasil. Masalan, kechagi darsimizda vajaakum bitta kalima. Shuning ichida alif kelyapti, keyin undan keyin hamza kelyapti. Vajaakum 4 va 5 harakat miqdori cho'ziladi. Masalan, yaga misol si abihim yoki su su al-azab. Bular vav alifga misol. Shu kechagi darsimizda bu. Demak, bular madda nima bo'ldi? Madda muttasil bitta kalimada kelganligi uchun, bitta kalimada kelganligi uchun. Bugungi darsimiz qaranglar, maddul munfasil. Maddul munfasil bilan maddu muttasilda nima farqi bor deilsa, maddu muttasil bitta kalimada keladi. Harf mad, undan keyin hamza keladi. Ammo maddi munfasil esa ikkita kalimada. Birinchi kalimani oxirida, birinchi kalimani oxirida harf mad keladi va keyingi kalimani boshida hamza qat'iyya keladi, hamza keladi. Birinchi, ya'ni birinchi kalimani oxirida mad keladi va ikkinchi kalimani boshida hamza qat'iyya keladi. Shu bilan farqlanadi. Qaranglar. Demak, maddu munfasil nima degani ekan? Maddu munfasil ajralgan mad degan. Huwa an ya'tiya harful maddi akhiral kalimatil ula. Ya'ni u harf maddimiz, ya'ni mad harfimiz avvalgi kalimani oxirida keladi. Mad harf kalimani, ya'ni birinchi kalimani oxirida kelmoqligi va hamzatul qat fi avvalil kalima allati taliha, undan keyingi kalimada
birinchi harfda nima, birinchi harfi hamzaga qat'iyga keladi. Misoliga qarang. Misoliga mana. Bima mana. Bima o'zim ma bitta kalima. Oxirida mad harfimiz keldi alif. Oxirida shu kalimani oxirida mad harfimiz keldi. Va undan keyingi kalima anzal alohida kalima. Anzal alohida kalima. Bu hamza qat'iyga keldi. Bu yerda qanday qilamiz? Bima unzil. Bima unzil. Agar shu bitta kalimada bo'lganda bu mad muttasil deb nomlanar edi. Bitta kalimaning ichida ham mad harfi va undan keyin hamza kelganda. Xuddiki jaa ga o'xshash. Qarang, keyingi misol, vavga misol. Qarang. Qalu mana bitta kalimada. Oxiringi harfimiz mana. Oxiringi bu kalimaning oxirida harf mad kelyapti. Harf mad kelyapti. Qalu amanna mana. Undan keyingi harf kalimada esa mana hamza qat'iyga kelyapti. Bu mad nima deylar ekan? Mad munfasil deylar. Endi bu yerda yana bitta narsa, agar siz bu yerda to'xtamoqchi bo'lsangiz, uni 4 harakat yoki 5 harakat qilib cho'zmaysiz. Masalan, mana shu yerda bimada to'xtamoqchisiz. Uni oddiy 2 harakat miqdorida qilib cho'zasiz. Bima bima masalan qalu qalu to'xtamoqchisizda, ammo vasl paytida bir-biri bilan qo'shilib o'qishlik vaqtida 4 va 5 harakatdan cho'ziladi. Hafs ana asimda. Mana qalu amanna qalu amanna ya ga misol harf maddan alif vav va ya bo'ladi. Mana va fi qarang bitta kalima oxirida nima kelyapti? Mad harfi kelyapti. Bitta kalima oxirida mad harfi kelyapti. Keyingi kalimani boshida nima kelyapti? Hamza qat'iyga kelyapti. Mana menda nima deyildi? Wa hamzatul qat'i fi awwalil kalimat fi awwalil kalimati allati taliha. Mana bundan keyin keladigan kalimaning avvalida hamza qat'iyga bo'ladi, deyapti. Qarang, bu yerda hamza nima bo'lyapti? Madd munfasil. Wa fi anfusikum wa fi anfusikum qaranglar. Madd muttasil bilan madd munfasilda mad miqdori, cho'zilish miqdori bir xil. Faqatda madd muttasilda biz mad vojib dedik. Nima uchun vojib dedik? Chunki hamma qorilar buni nima qilgan? Tabiiy maddan ko'p cho'ziladi deyishgan. Tabiiy maddan ko'p cho'zilishiga ittifoq qilishgan hamma qori. Shuning uchun ham maddul vojib deyiladi. Buni esa nima deyim? Maddul jaiz deyiladi. Va yuqalu lahu, ya'ni bunga al-maddul jaiz. Maddul jaiz deyiladi. Joiz. 4 va 5 harakat miqdorida cho'zishlik joiz hafs ana asimda. Nima uchun? Nima uchun bunda joiz u unda vojib desa, unda ulamolar, ya'ni qorilar hammasi tabiiy maddan ko'p cho'zilishiga ittifoq qilishgan. Bunda esa buni madd qasr o'qilinadi deganlar ham bor. Qasr degan 2 harakat miqdorida cho'zib o'qilinadi deganlar ham bor. Masalan, 2 harakat miqdorida cho'zilib o'qiydiganlar bima unzila qalu amanna deb ketaveradi. Lekin biz o'qiydigan qiroatimizda Hafs an Asim min Tariq Shatobiyya bunda 4 va 5 harakat miqdorida cho'ziladi. Va yuqalu lahu al-maddul jaiz. Bunga maddul jaiz deb nomlanadi. Nima uchun desa, lixtilafil qurra fi mad fi maddihi va qasri. Qorilar uni, ya'ni fi uni cho'zishlikda va qasr o'qishlikda ixtilof qilganligi uchun. Qasr degani faqat 2 harakat miqdorida cho'ziladi xolos degani. Qasr degani faqat 2 harakat miqdorida cho'ziladi xolos degan. Ya'ni buni 2 harakat miqdorida ham cho'ziladi deb aytgan qorilar bor. Shuning uchun bu maddul jaiz deyiladi. Yaxshi. Endi qarang, tanbih. Mana ya ayyuha. Ya ayyuha. Siz ko'rishingizda bu bitta kalimaga o'xshab ko'rinishi mumkin. Bu
bitta kalimaga o'xshab ko'rinishi mumkin siz uchun. Siz buni hech qachon bitta kalima deb o'ylamang. Bu ikkita kalima. Ya boshqa, ayyuha boshqa. Ya ayyuha. Bu nima deyiladi? Bu madd muttasil emas, balki madd munfasil deb nomlanadi. Bu ya alohida harf nido, ey degan harf nido. Bu esa ayyuha boshqa. Shuning uchun ham bu madd muttasil emas, balki madd munfasil. Mana ha antum haula bunda ham. Ha antum haula. Bu yerda ham ha alohida kalima. Ya'ni bu bitta kalima emas bu. Bu alohida kalima, harf tanbih deyiladi. Ha, shuning uchun ham bu madd munfasil, madd muttasil emas. Ha antum haula. Bizda hafs ana asimda 4 va 5 harakat miqdorida cho'zib o'qilinadi. Ha ula ham xuddi shunday. Buni siz birini ko'rinishda birga yozilganligi uchun bu bitta kalimada bu madd muttasil deb o'ylab qolishingiz mumkin, lekin bunday emas. Bu ha boshqa, ula'i boshqa. Ha bu harf tanbih, ya'ni men bu shaklda yozdim chunki Qur'oni Karimda shu shaklda yozilgan. Shuning uchun shu shaklda yozdim. Ha boshqa, ula'i boshqa. Ko'p ishlanganligi uchun birga qo'shib yozilinadi. Lekin aslini qarasak, bu boshqa kalima, bu boshqa kalima. Ha mad bor, mad, keyin ula'i boshqa. Ya'ni keyingi kalimani boshida hamza kelyapti. Shuning uchun bu madd munfasil 4 harakat va 5 harakat miqdorida cho'zamiz. Lekin boshqa qorilar esa buni 6 harakat miqdor cho'zadiganlar bor va 2 harakat miqdorida cho'zadigan qorilar bor. Biz ha ula ha antum qarang. Madd munfasil Hafs an Asim min tariqat Shatibiyada, ya'ni bizda hozir o'qiyotgan qiroatimizda 4 yoki 5 harakat miqdorida cho'ziladi. 4 yoki 5 harakat miqdorida cho'ziladi. Demak, siz yana bitta narsa, Qur'onni Karimni o'qishni boshlasangiz, masalan, bir namozda boshlaysiz Qur'on. Siz madd munfasillarni yoki muttasillarni 4 harakat bilan boshladingiz boshida. Bitti. Demak, siz shu qiroatingizni oxirigacha shuni 4 harakatdan cho'zishingiz kerak. Ya'ni boshida 4 harakat, keyingizda 5 harakat emas. Lekin qiroatni yangitdan boshlasangiz, masalan, birinchi rakatda Qur'onni o'qidingiz. Madd muttasil yoki munfasillarni 4 harakat miqdorida cho'zdingiz. Demak, siz shu qiroatingizni oxirigacha 4 harakatdan o'qib tugating. Bu qiroatni tartibi. Agar keyingi rakatga turganingizdan keyin siz yana boshqatdan qiroat qilishni boshlayapsiz, unda xolasangiz 5 harakatdan cho'zishingiz mumkin. Ya'ni bitta qiroatni o'zida ham 4 ham 5 qilib turib cho'zmang. Bu ya'ni qorilar ustozlar bizga o'rgatgan narsa shu. Demak, bugun sizlar bilan mana madd munfasilni ham bilib o'tdik. Bugunga yetadi shu darsimiz. Inshaalloh keyingi darslarda madd silat sug'roni o'tdik. Silatul kubro, madd silatul kubroni o'rganamiz. Keyin maddul lazim, bu yerda yana maddul aridul sukun, maddul lin. Shular qoldi. Bular haqida inshaalloh o'z vaqti, o'z joyida sizlar bilan tanishamiz. Bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.